Assalomu alaykum. Bugungi usulim bilan raqamlarga oid bitta qiziqarli misol ko'ramiz. Demak, misolning sharti quyidagicha. Shunday ikki xonali misolni topingki, uning raqamlari yaratilsa, o'zidan 3 marta kichik bo'lsin. Bunaqa misollar qanday chiqamiz? Demak, shu son A1 bo'lsin. Demak, A1 ustiga chizib qo'yilgan binani bu A1 ikki xonali son degani. Demak, bo'lsa A1 bo'lsa, uning raqamlari yaratilsa, A plus B ga teng. Demak, bizda mosligimiz demak a b taqsim 3 teng a plus b ga ekan. Demak mana shuni biz yechishimiz kerak. Endi ikkala tomonni ham 3 ga ko'paytirib olsak a b teng 3 ta a plus 3 ta b. A b ni o'zini yozib olsak 10 ko'paygan a plus b hamda 3 ta a plus 3 ta b. Keyin 10 da 3 da. Demek bunu bir yokta. Minus 3 da da olamız. Ve bunu minus 1 da bitkizemiz. Minus 3 da ise 7 da ten 2 da da bitkizemiz. Yok ki an tabanı ise 2 da da taksim 7 da bitkizemiz. Demek şimdi etibar versek. A ve B bizde rakamlar. Demek 2 da B'ni 7 diye bulursak de rakam çıkış gerek. Bundan 2 da b 7 ga bo'linishga chiqadi. Bundan 2 da b bo'linadi 7 ga. 2 7 ga bo'linmagani uchun bundan b ni o'zi 7 ga bo'linadi. Raqamlar ichidan 7 ga bo'linadigani bu bitta 7 ni o'zi. Demak, b teng 7 ga. Ana endi b teng 7 bo'lsa, b teng 7 bo'lsa, 2 ko'paygan 7 14 14 7 ga bo'lsa 2. Bundan kelib chiqadiki A teng 2 degan. Bizga o'sha son kerak edi. Demak, bu son A1 deb yozganmiz, demak 27. A teng 2 ga, B teng 7 ga teng bo'lgani uchun. Endi buni tekshirib ko'ramiz. Demak, bizda 27 bo'lib 3 teng 2 plus 7 kelib chiqish kerak. 27 ni 3 ga bo'lsak 9, 2 ga 7 ni bo'lsak 9. Demak, biz qidirgan son 27 ekan. Bu misolni tanlash usulini yechsak ham bo'ladi. Lekin bu universal usul, ya'ni haqiqiy yechim shunaqa bo'lishi kerak. Rahmat, tavakkal.